Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılamız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatandaşımız Şarkı Türkistan ve dünyada bulunan gün tertibindeki haberlerini huzuruna sunmuş kardeşimiz. Kanalımızı da kıtanlar ekranımız olsun. Alahide tüzdüş. Kan körürmen kayrındaşlarımızga tünügün 13. Noyabr günü elan kılınan iki cumhuriyetini yani 1933 yılı kurulgan Şarkı Türkistan İslam Cumhuriyeti ve 1944 yılı kurulgan Şarkı Türkistan Cumhuriyeti'ni hatırlaş günüge alakadar verilgen birinci haberimizde Ankara Hacı Bayram Üniversitesi okutkuçisi Profesör Doktor Abdirşit Celil Karluk Efendim'den kılgan sözüde tilge elip ötken tarihi yıllar ihtiyatsızlık tüpeyli Hıhtay'nın vatanımız tüpürkığa 751 yıldın 1005 yılıgıcı kirelmegelleki şeklinde belirilip kalgan bulup Xitayning vatanimizga 254 yil kirilmaganligi ifodalanib qolgan. Aslida professor Abdirshid Jalil Qarluq Xitoy tajovuzchilarining davlatimizni ishg'ol qilgandan buyon azvaylayotgan bu rayon, ya'ni Sharq Turkiston azaldan bizning deydigan safsatisining borligini bildirib, buning hech qanday ilmiy va amaliy asosi yo'q yolg'on ekanligini. Xitoylarning milodiydan burunqi 138 yili Jangchen ismli generalining Vatanimizga kirganidan buyon bizning haq va huquqlarimizga tajovuz qilib kelganligini, miladiya 751 yildagi Talas urushida bizning yurtimizga tajovuz qilib kelgan Tang sulolasining askarlarining tamoman yo'q qilinganligini, shu tarixdan tortib 1005 yilga yaqin jarayonda Xitoylarning vatanimiz Sharq Turkistonga qadam bosalmaganligini, 1755 yil vatanimizga qaytib kirgandan buyon hozirgacha xalqimizning mujadilasi Devletini kayıt kuruş hareketi hiç kaçan toktap kalığını yok diyen cümleni işletken idi. Bu Hıhtay bizim vatanımızı işgal kılıp devletimizi yok kıygandın ki deydiğen bir sözü var. Bu rayon ezelden beri bizden deydiğen. Bu bilimdi mi, ilimdi mi, emeliyetti mi hiç kanda direkt duramaydıgan bir yalgan. Miladiden burunqa 138. yılı Jangchen degen generali bizim yurtumuzda kirgen kündün başta bizim hakkı hukukumuzda ihlal kılıklı. 750'de, 751'de Talas vuruşu da bizim yurtumuzda kirgen Tan Sulalisi'nin askerleri tamamen yok kılıngan. Onun da 1005 yılgıcılık bizim rayonumuzda buna kadem besip bakmıyor. Ama yazma haberdeki hatalık tüpeyle televizyonumu şu şekilde belirlip kalgalıqı üçün aldı bilen söz ilgisi Profesör Abdirşit Karluk'tan ve kan halkımızdan Uygur Medya Şirketi İstiklal Televizyesi namiden keçirim sorayımız. Alahide tüzüş verildi. Profesör Karluk yığındaki sözünün devamı diyene bunularını bildirdi. Biz şehadetke öleşki teyyar, biz korkmayınız. Çünkü bizim karşımızdakisi ölümden korkaydıgan korkancak bir millet. Bugün bizim ziyaretimiz, ticaretçimiz, dihalarımız, sodigerlerimiz hemisi ayakta. Şuna bizimki bütün karındaşlarımızınki tekidimi ümitler olup biz tarihimizin dersi çıkarıp muşu bayantı bayrağını nefret etken yigit kızlarımızla kendisiyle Bayatın dert ötüldü. Müslüman dünyası ümitsizlenken vakitte Türkistan'dan çıkan Alperenler, Selçuklular, Osmanlılar kutuzlandı. Bugün Müslüman dünyası gaflette. Belki tevhidimi berbat vaziyette. Şarkı Türkistanlıklar İslam'ın izzeti, Türk'ün gururu. Biz Türklerin Müslümanlarınki en şerefli evladı. Ve hemimiz korkan vakitte biz korkmayı tek duruyoruz. Ve bu devlette bizim hakkımız var. Ve bu devlet bizim ecdadımız terbiyeden kurulgan devlet. Bu Türkiye Cumhuriyeti, Osmanlı Devleti. Şu bu devlette bizimki hiç kanda yitim sıraydıgan. Ya ki biz ümitsizliğinden hiçbir yerimiz yok. Şu... Xitay dava qilgan texniki maktablarining asli mohiyati oshkora bo'ldi. 14 noyabr zimiston to'ri bergan xabarda bildirilishicha, zimiston to'ri muxbirlari Xitay dava qilayotgan lager emas maktab degan so'zning yolg'onligini oshkorildi. Yaqinda miri Xitay tajovuzchilari Sharq Turkistonda Uyg'ur xalqini sababsiz tutqun qilgan tarbiyalash markazlarini lager emas texniki o'g'inish maktabi ekanligini kuchab tashviq qilib, o'zini oqlashga boshladi.
Мұшындақ бір пәйтті зімістан торы мұқпірлері Шарқы Түркістанның ғылжы шәрдегі еңі пүткен чоң бір лагеріне мәқпей сүретке еліп, Қытай тәшвиқ аттырды күчеп тәшвиқ қылыныватқан техники үгініш мәктіпінің хақиқи түрмі ішкәлігіні іспатлады. Хабарда Қытай дайырлері бұйыл 5-ші айда ғылжы қорғас найысыдегі яғач материалдары зауыты білен Қалы базарда чоң бір лагер селешқы башлап 3 ай ішіде пүткізгәлігі, лагерінің көлімі 100 мін квадрат ішкәлігі. Лагер ішіде 9 дом бинаның барлығы, әр бір бина 4 қабат болып, әр бір қабатта 27 камер барлығыны, камерларға 2 қат түмір ішік қойылып, дерезелерінің әммесі түмір білен тосылғалығыны ашқарылды. Құрылыш ішкісі мұқпірінің зияртын қобыл қылып, 9-ші айдың башлап ұйғырларының бұл лагерға қамылышқы башлығалығыны, 9-ші айның 7-ші күні лагерға тұтқын қылынған кішілерге ұчық сот ешілғалығыны. Hazır lagerning ishki oldida qorallik saqchilarining kuzatish uyi bor bo'lib, lagerga kirgan mashinalar ikki ishkitiki bexatarlik tekshirishdan o'tib kiradiganligini, undan boshqa lagerning yaniga cho'ng tipdagi 9 bino selib, ichiga kiyim-kechak zavodi, elektr uskunlar zavodi, yemaklik pishiqlab ishlab chiqarish zavodi o'rinlashtirganligini oshkorildi. Zavod boshqaruvchilaridan biri muxbirga Xitoyning lagerdagi tutqunlarni mazkur zavodlarda majburiy amgaki selishga boshlaganligini Шарқы Түркістандегі аталмыш тәрбиелеш мәркізінің бір түрмі болыпты қалмай, бәлкі тұтқынларыны мәжбүри әмгек салыдыған орын ішкәлігіне ашқарылды. Қытайның Шарқы Түркістанда кесел вирусы тарқатқанлығы ашқары болмақта. 13 ноябр ijtimoiy uchur vositalari tarqalgan uchurlarda ma'lum bo'lishicha, Xitoyning Sharq Turkiston xalqini qirg'in qilish uchun kesal virusi tarqatishga boshlaganligi oshkorlandi. Xitoy tajovuzchilari millionlagan Sharq Turkiston xalqiga lagerlarda ziyonkashlik qilishga boshlagan bo'lsa, yana millionlagan kishilarni har xil yuqumli kesal viruslarini tarqatib, yushurun ziyonkashlik qilishga boshlaganligi oshkora bo'lishga boshlagan. Yaqinqi mazgillardagi xalqimizning doktorxonaga kirish, doktorxonadan chiqish ta'lullaridagi ma'lumotlar hamda Sharq Turkiston xalqining yaqinqi salomatlik ahvollariga asoslanib qilgan tahlillarga qaraganda, Sharq Turkiston xalqining rak kesili bilan o'sma kesiliga mubtalo bo'lish nisbati barg'ansir ko'payishga boshlagan. Yaqinqi mazgillarda 4 yosh atrofidagi nurg'un bolalar g'aliti o'sma kesiliga mubtalo bo'lgan. Undan boshqa yosh qizlarning orasida rak kesiliga mubtalo bo'lganlar ko'payishga boshlagan. Tahlilchilar Xitoyning ilgari turmadagi mahbuslar orasida AIDS virusini tarqatganligi ma'lum bo'lganidek, bu qatim Xitoy doiralarining jamiyatda yashayotgan Sharq Turkiston xalqi orasida rak kesili bilan g'aliti o'sma kasal virusini tarqatishga boshlaganligini bildirishmoqda. Turkiya adliya ministri Xitoyda ziyorati bo'ldi. 14 noyabr Qrim agentligi bergan xabarda bildirilishicha, Turkiya adliya ministri Abdulhamid Gul bilan Xitoy adliya ministri Fu Qinghua o'zaro hamkorlikni kuchaytirish nishon qilingan kelishim loyihasi imzoladi. Uchrashuvdan keyin Abdulhamid Gul bayonot e'lon qilib, uchrashuvimiz intayin muvaffaqiyatlik o'tdi. Uchrashuvda saqlanayotgan masalalar haqida, jumladan ikki davlat o'rtasidagi adliya masalalarida hamkorlik o'rnatish Bu vaqtdagi saqlanayotgan masalalarni hal qilish, hamkorligimizni yanada kuchaytirish qatorliq temalar ustida suhbat elib bordik deganlarni bildirdi. Xabarda yana Xitoy bilan Turkiya o'rtasidagi oliy darajalik rahbarlar uchrashuvlari doirasida dialog va hamkorlikning kuchayganligini eskartgan minister Gul, bu ahvolning iqtisod, savdo va siyosiy sohalardan sirt yana adliya sohasida ham foydali imkoniyatlarni yaratib berayotganligini qayd qildi. Ammo adliya sohasida qanday hamkorliklarning o'rnatilganligi oshkorlanmadi. Germaniya tashqi ishlar ministri Maas Xitoyning qayta tarbiyalash lagerlarini qabul qilmaydiganligini ta'kidladi. Erkin Asiya radiosining xabarida bildirilishicha, Germaniya tashqi ishlar ministri Heiko Maas Xitoy rejimining Uyg'urlarga tutgan muomilasida ochiq oshkora bo'lishini talab qilib, Xitoyning qayta tarbiyalash lagerlarini qabul qilmaydiganligini ta'kidladi. Germaniya tashqi ishlar ministrining 2 kunlik Xitoy ziyorati tunugun dushanba kuni boshlandi. Uning ziyorati boshlanishdan sal burun Germaniya Federatsiyasi parlamentining umumiy majlisi Uyg'urlarning vaziyatini muzokara qilgan edi. Shundaqla Germaniya yana Birlashgan Millatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashining qarorlik yig'inida Xitoyning Sharq Turkistondagi qayta tarbiyalash lagerlarini tanqidlab, lagerlarni taqashni va lagerdagilarni darhol qo'yib berishni talab qilgan edi. Germaniya axborot agentligining xabar qilishicha, Heiko Maas dushanba kuni Xitoyning muavin bosh ministri Li Xe bilan ko'rishgan. U ko'rishishdan keyin muxbirlarning kishilik huquq tashkilotlari lagerlarni tekshirishi kerak deb qaramsiz degan savollarga javob berib,
biz qayta tarbiyalash lagerlarini qabul qilmaymiz degan. Maasning bildirishicha u yerdagi vaziyatni mo'ljallash uchun texnik ko'p uchurga ehtiyojlik ekan. U qisqasi u yerda nima ishlarning yuz berayotganligiga hukm qilishdan burun oldi bilan ochiq oshkora bir muhit yaratilishi kerakligini bildirgan. Lekin kishilik huquq tashkilotlarining ilgari surishicha Xitoy rejimining 1 milliondan ortiq uyg'urni lagerlarga qamab, ularni dini, e'tiqodi va madaniyatidan voz kechishga, milliy urf-odatlarini ayiblashga, Xi Jinpingni madhiyalashga majburlayotganligiga doir ishonchli dalillar bor ekan. Hayko Maas Xitoy ziyoratini boshlashdan sal burun Xitoyning Germaniya turistik elchixonasi bayonot e'lon qilib, Germaniya parlamenti va hukumatining Xitoyning uyg'urlarga tutgan muomilasini tanqid qilganligini ayiblagan. Xitoy elchixonasi Germaniya tarafining pozitsiyasini Xitoyning ichki ishlariga oshkora aralashganlik, Xitoyning egalik huquqiga qo'pollik bilan qo'l tiqqanlik deb bildirdi. CNN Xitoy xodimlari nima uchun uyg'urlarning uyida yetib olishga amroq nomli maqola e'lon qildi. Erkin Asiya radiosining xabarida bildirilishicha, Xitoy rejimi 2017 yildan beri 1 milliondan ortiq Xitoy kadri va hukumat xodimini qon bo'lish nomida uyg'ur oilalariga o'rinlashtirib, uyg'urlarni o'z oilasida kuzatishga va nazorat qilishga boshlagan. Bu hodisa xalqaro taratqularda zo'r g'ulg'ulik qo'zg'agan edi. Yaqinda Amerika Washington universitetining inson shunoslik fanlari lektori Uyg'ur shunos Darin Baylar CNN to'rida Xitoy xodimlari nima uchun uyg'urlarning uyida yetib olishga amroq sarlavhilik maqola e'lon qilib, Xitoyning bu siyosatini analiz qildi. Darin Baylarning ilgari surishicha, bu tuqqanlar uyg'ur xalqining dini, e'tiqodi, tili, oila qurilmasi, yemak-ichmak madaniyatining eng tub halqasiga buzg'unchilik qilish orqali ularni assimilyatsiya qilish planining bir qismi ekan. Darin Baylar ilgari Sharq Turkistonni nurg'un qitim ziyorat qilgan uyg'ur shunoslarining biri. U mazkur rayonni oxirgi qitim bu yil 4-chi oyda ziyorat qilgan. Uning ilgari surishicha, bu Xitoy xodimlarining uyg'ur oilalarida asosliq ikki vazifasi bor bo'lib, uning biri ularning diniy va milliy xohishiga doir dalillarni to'plash. Bu oilalarda burun qo'lga ilinganlar bo'lsa, ularning sadoqatmanligini sinash ekan. Ikkinchi vazifasi bu oilalarning ko'nglini moyil qilish ekan. Darin Baylar maqolasida, lekin bu xil ko'ngil bo'lishning oila a'zolari qo'lga ilingan yoki izdiraksiz g'oyib bo'lganlarni o'z ichiga olmaydiganligi, Qashqar viloyatining chiqargan bu vaqtdagi qo'llanmasida buning ogohlantirilganligini bildirgan. Maqolada yana uyg'urlarni qayta tarbiyalashga ishtirok qilayotgan nurg'un xitoylarning o'zlarini dahri Xitoy millatchiligini barpo qilg'uchi deb qaraydiganligi bildirilgan. Uning ilgari surishicha, bu xil savdoyi istak Xitoy rahbarlarining istibdod kontrolligi bilan birlashib, lager sistemasini axloqiy so'roqqa tortishni texnik mushkullashtirayotgan. Darin Baylar maqolasi yana bu kishilarning qayta tarbiyalash sistemasi uyg'ur va qozoqlarga foydali, shundaqla atalmish Xinjiangdagi Xitoylarni amillikka erishtiradi deb qaraydiganligini yozgan. U yana atalmish nurg'un tuqqanlarning musulmonlarni qayta tarbiyalash uchun vaqt va energiya sarf qilyotimiz deb qaraydiganligi Shunga ularning o'zlarini biz uyg'ur va qozoq qatorliq ini va singillarimizning quchoqlashiga loyiq deb hisoblaydiganligini bildirgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh atik xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.